Mercedes 180 avtomobili satılıyordu. Yılı 95 yıl işlep çıkarılgan, narxı 6,5 bin dolar aytilyapti. Motoru kanaka bunu? 1.8 motor. Boyagi 220'ni ko'rsatganimda uni motor 2 yillik edi, bu 1.8lik, lekin narxi bir xil. 6,5 ming dollar bu ham. Mana sakatiskasi, balonlari yangi. Bu ham gloss rang. Ixchamroq bu 220 ga qaraganda. Lyuki bor, benzinda turibdi bu, faqat gaz o'rnatilmagan. Yurishlariga javob, motorlariga ham javob. İdeal holatda turibdi bu narsalarda. Bu oynalar ruchnoy ekan ko'tariladi. Mana saloni. Xo'p, mana ichlari bu ham 240 ga tortadi. Bunda ham xuddi shunday. Bu Mercedes ham bu buni airbag bor. Ruchnoy bu tarafta pedal orqali. Bosiladi, Pioneer magnetofon qo'yilgan. U mana motori, ovozini eshiting. Motorni eshitdilaringiz, narxi 6,5 ming dollar. Uncha-muncha unaqa narxdagi mashinalarni yo'lda qoldiradi. Moshinga javob. Moshina Buxoro shaharda turibdi. Telefon nomerini qoldiraman. Bemalol telefon qilib gaplashib, narxini kelishib, endi kelishtirib beradi, kelishib olishingiz mumkin. Buxoroga kelasiz endi. Shu bahona bir aylanib ketasiz.